Salom hammaga. Bugun sizlar bilan Python dasturlashtirilgan Windows operatsion sistemasiga o'rnatamiz. Buning uchun bizga birinchi navbatda python.org saytiga kiramiz va poiskdan uchu versiyani izlaymiz. Natija bizda release Python 3.6 chiqadi. Pastga tushirganimizda files ichidan Windows 3264 yoki 32 ni o'ziga installer olishimiz mumkin. Meniki 64lik bo'lgani uchun 64lik olib olganman. Mana buni sketchatga bo'lganman. Install now. Add page'ni птичка qo'yib qo'yganimiz ma'qul, keyinchalik muammolar bo'lmasligi uchun. Setup was successful. Yapamiz. Endi Boost menyusidan Python idle. Bu bizni Python idle'imiz, ya'ni bu yerda xohlagan kodimizni yozishimiz mumkin. Buni keyingi darslarimizda ko'rib o'tamiz. Hozir esa Windowsni bitini ko'rishni o'rganamiz. Bu juda oson. Mana 64lik protsessor. My kompyuterning ustiga sutonchani o'ng tomonini bosib, svojstvodan ko'rishingiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosing, kanalimizga obuna bo'ling va albatta do'stlaringiz bilan ulashishni ham unutmang.